Assalomu alaykum, akalar. Mana, xudo xohlasa, kech bo'lsa ham Samarqand yukini yuklayapmiz. Shopir aka, nomeringiz tushyapti videoga. Samarqand yukini yuklayapmiz. Kechasi endi iloji yo'q, yuklaymiz. Ishimiz shu. Kimga shunday nasoslar kerak bo'lsa, описание ga nomerlarni qo'yib o'tamiz. Obunalar obuna bo'lib, like tugmachasini bang'alab tashlaysizlar. Ilyar aka, nima bossin? Laykni bosinglar, laykni. Kecha soat 12:01da. Kecha soat 12:01 bo'ldi, aka. Xudo xohlasa, mana ketdi. Ketyapti Samarqand, Kattaqo'rg'on. Ha, Shopir ukamiz ham kechasi uxlamay xizmat qilyapti. Xudo xohlasa. Kechasi kunduzi yo'q bizga. Farqi yo'q. Xudo xohlasa, kechasimi kunduzimi odamlarga xizmat qilamiz. Kimga shunday nasoslarimiz kerak bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Mana bu Toshkent Bekobodniki. Hali Samarqandga chiqib ketyapti. Bunisi narigisi Sirdaryoga. U mana bu uchalasi Sirdaryoga. Bu ham Sirdaryoga, faqat boshqa yerga. Akalar, sizlar uchun. Abduvohid aka, siz ko'rib o'ting aka, mana shu nasos sizni joyingizga o'xshagan joyga ketyapti aka. Xudo xohlasa, ertadan keyinlarga suvning chiqishini ham tashlab beraman. Eshikdimi? Ha. Bo'kada Ravoddagi Abduvohid aka. Sizga aka, Addushi aka. Xudo xohlasa aka, 45 1,5 bilan O'zi pichoq olib kel. 400 metr uzoqlikka, 15 metr, 20 metr balandlikka Xudo xohlasa suvning chiqishini ham ko'rsatib o'tamiz mana shu nasosimizda. Shu holatga 1 metr. Aka, jinni ko'tarasiz-ku. Yo'q, ko'taraman. Sal kirib olsang keyin ochiladi eshik. Ha, ozgina. Bu yoqqa kelsangiz eshik ochaveradi. Shopir ukalarimiz ham xizmatda mana. Qayda yo'q odamlarga like bosishni bilasizlar. Ammo Idar akamning xizmatiga ham bitta like bosib qo'yasizlar. Ana shu akam bilan mana xizmatdamiz. Doim kecha kunduz. Hurmatli odamlar, like bosinglar mana. Shopirimiz ham isizlar ichi ham to'la ekan. Sizni ichiga yuklayapmiz. Ha, talla ko'taryapmiz. Akalar, mana xudo xohlasa nasosimizni eson-omon yuklab oldik. Addushi sizlarni duolaring bilan bo'lyapti hamma narsa, xudo xohlasa. Kimga shunday nasoslar kerak bo'lsa, telefon qilib описание ga nomerlar yozaverasizlar. Telegramga ham tashlab qo'yamiz bu narsani, gruppaga. Gruppadagilar ham addushi gazini bosaverasizlar. Iqbol aka, motorist. Ilyar akam xizmatda. Ilyar akam choyga tushaman deganda olmagan ekansiz, Iqbol aka. Nima degan Iqbol akam? Hazillashyapsizmi degan. Ilyar aka hazillashyapsizmi degan. Siz bizga yaramaysiz deganmi? Ilyar akam kechasi kunduzi ishda nimaligini bilmaydi, qattiqligini. Ishlayveradi bu robot bu. Aka, oxirida Iqbol akam nimani bosib qo'ysa? Like bosing. Iqboljonday.